Hammaga assalomu alaykum, bolalar. Bugun bizani mehmonimiz Abuser. Xudo xohlasa, bugun biza нож chiqarmaganimizcha pul tashuramiz. Farqi yo'q. Любой bitta нож chiqarmaganimizcha faqatgina deb qilamiz. O'zi nima нож o'ynagingiz kelyapti? Qarang, menda juda ham chiroyli нож ingiz bor-ku, типа красный, qizil нож ingiz bor-ku. Mana shuni chiqaryapman. Бродяга. U nechi pul примерно? Buni ko'rsa bo'ladimi? Ну, hali shu hozir ham ko'ramiz. Qimmatmi? Так. Qanchalik U qimmat? Steamda qimmat. Bu yoqda где-то 60 ming bo'lcoinda yo'q. 60 ming? Примерно shunaqa bo'lishi kerak. 60 ming bo'lcoin bo'lishi kerak. Bilan, qiyin bo'ladi. Ko'ringlik, прям farqi yo'q. Mana shuni, например, цель qilib qo'yaylik, bo'lmasa maqsad qilib qo'ysak, o'shanga bormaganimizcha farqi yo'q. Necha pul ketsa ketsa, mana shuni уже bugun olib chiqib ketishimiz shart. O'zi sizda qanaqa нож? Manda Aytsangiz, hozir qo'yib ketamiz. Manda hozir, так, складной нож. Вроде streamda ko'rdim такой. Fade. Chiroyli edi. Да. Endi, ну, man animatsiyasi chiroyli, anosi unchalik unchalik emas. Bila- Но hozir men uni sotib keramit olaman. Hozir sotaman-da uni, mana shu Короче. o'ziga tiqib, o'zidan keramit qilaman. Shunaqa qilib, men sizga mana 10 ming bulcoin qilib beraman. 10 ming bulcoin bo'ladi. Menga farqi yo'q. Любым способом menga mana shu narsani iloji boricha olib berishingiz kerak bo'ladi. Qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Ну, посмотрим. Ko'ringlikchi, vaziyatga qaraymiz, короче. Максимально постараешься, короче. Ketdik bo'lmasa. Короче, shunaqa qilib, hozir mana пополнение uchun, кстати говоря, давайте мы можем поспорить, Mercedes или BMW? Просто вопрос от подписчика keldi mana. Wow. Abuser kelgan payti Mercedes yoki BMW. Biz o'tgan streamni gapiruvdikmi? Gapirmovdik вроде. Yo'q, manimcha. Ну-ка, что у тебя там по Ну. выбору? Мерс? Короче, BMW qaranglar. Yomon emas, но Merc hozircha. Mercedes. Да. Ну, maniki BMW bo'lsin, короче. Пополнить баланс qilamiz. Ровно на 10 тысяч ровно qilib beray sizga, прям ровно. Mana shu yerga и, ну, получается, давайте MERS promokodi qilamiz. 20% qo'shib olsanglar bo'ladi. 20% MERS promokodiga 20% qo'shib berishadi. Пополнить баланс, sekunda. Hozir shunda to'ldirib olib, сразу aloqaga chiqamiz. O'zi siz в основном nima keyslar ochasiz? Man Nima hozir keyslar? o'zi AWP ochardim, har doim AWPdan ko'tarardim. AWP Glock edi. Hozir man Poseidondan o'tganman, Poseidonga o'tganman desam ham bo'ladi. Doim Poseidon. Man bitta полный Yo'q, yig'ishtirib chiqqanman. Yo'qmi, bullpass? Да, bullpasslarni полностью yig'ishtirib chiqqanman. Manda ham shunaqa. Короче, shunaqa qilib siz Да, AWP man- ochardingiz, hozir Poseidonga o'tdingiz. Poseidonga o'tdim. Самый Rover. нормальный Poseidonmi? Endi hozircha более-менее. Mandan da oxirgi marta нож tushirganimda ham mana shulardan типа оборот. Нужан. Yo'q, bundan нож tushmagan. Ha, Tushgan bundan narsalarimni Ha, kontrakt bo'ldi, qilganman. bo'ldi. Всё, mana shundan bitta ochib ko'ramiz пока что. Ну, go, go, go. Qarang, lekin puli слив ketish ehtimoli ham bor. Бля, полный qo'ryapsiz. Сразу. Oh. А, пиздец. Oxirgi streamingizda Ебать, брат, siz nima 18 тысяч. Охуеть. Ko'tman agar. Как? Yo'q, как? Birinchi. Janob, man hayotda tushirmayman-da Birinchi. Poseidondan. Вот клянусь, bolalar, bu anu birinchi запись da, birinchi запись. Birinchi, Birinchi 10 ming bu coin и пиздец, уже, блядь, 12 ming. Всё, нахуй, bo'ldi, ketdim uyga. Jana video 4 minutdan iborat deydi. Shunaqa bo'lsa, пиздец bo'ladi. Так, hozir qarang. Mana bu Voy qo'ytalarni jana. sotib tashlaymiz. Нахуй Okey. Ajar siz tez-tez kelib turmasangiz, sizga бля, брат, 2x qilib berdingiz. Joyida, бля, joyida. Yana bitta Poseidon ochamiz. Yo, Poseidon bitta-bitta bersangiz ham нормально berar ekan. Voy. Voy, sal sal. Проебали. Ну, mayli, mayli, хуй с ним. 50% ketdi pullar. Mani pullarim yomon эконом qilib berdingiz. Hop, yana bitta пробуем. Voy jalla. Хуйня mi bu? Да, пиздец хуёвый. Ну, mayli, mayli, хуй с ним, mayli. Ну, блядь, 12 ming berdi-yu, mana bu ножик tushyapti-yu. Biza o'sha ножик ni olib qolsak ham bo'lardi. Но, бля, bizada katta maqsadimiz bor. Yo'q, hali hozir нож ni пиздец narsa qilamiz hozir. Qanaqa, nima qilasiz buni? Hozir kontraktga chiqamiz. Kontrakt? Похуй, либо проебали, либо Ну, пиздец. Pul, я тут, да, тут пополнение qilib o'tiraman. Mayli, хуй с Ketsa ним. boydan Mayli, ketsa mayli, boy. mayli. Ну, u нож imiz adashmasam 500 dollar atrofida turadi. Voy! Бля, поток. Qaysi, hozir tushganmi? Да. Yo'q. Yo'q. Men hozir anaqa qilganmiz. Ha, да. Короче, цель qo'ygan нож imiz Man bu yoqda- 500 dollar atrofida bo'ladi. Mana bu narsamiz ham yig'ilib ketibdi-yu. Voy, бля. Go, go, go. Qaysini ochamiz? Endi, брат, siz omadliroqsiz Voy, ko'rdik-ku. omadli. Ну, неплохо, Нормально, неплохо. нормально. Yomon emas, yomon Mana emas. shunaqa USP'im bor edi mani. Xuddi Да? shunaqa USP'ga 70 dollarlik titan наклейка yopishtirganman. Так, получается, kontraktga yana nimadir kerak, Ha. Mayli, buni ham sotib yuboravering, hammasini sotib yuboravering, mayli. Sotmaymiz hozir. Kontrakt qilmoqchiman. E, бля, kontraktda. То есть hammasini solamiz. Qarang, hozir bitta Qanchadir yana shans summa bo'ladi. bo'ladi. Qarang, hozir yana bitta. Anavi qarang, hozir yana 10 deb qilasiz. Yana 10? Yana 10 tashlaysiz. Qarang, qarang. Ha, Taktikani eshiting. Yana 10 tashlaysiz. Poseidondan yana bitta ochamiz. Tushganini qizilini olib qolamizda, qolgan qo'ytasini sotib yuboramizda, qizildan kontrakt. Ishoning, пиздец bo'ladi. Короче, в общем, hozir где-то 3 million so'm ketadi. Ну, примерно, плюс-минус, man adashmasam, 3 million so'm bo'ladi. 500 dollarlik narsa tushishiga aminmisiz? Bular garantiya Yo'q, bormi? qarang, qarang. Да, kontraktga tiqamiz hozir. Именно siz xohlaydigan нож ga upgrade qilib Да, upgrade qilamiz, да. O'xshasa O'sha o'xshadi, plan bor. o'xshamasa, проебали, Ну, похуй. пиздец, еще depnish, да, еще depnish, похуй. Но endi Ну, ketsa boydan ketdi, nima deymiz. Okey. Kelishdik. Siz mani уговорить qildingiz. Gap bo'lishi mumkin. Ровно 10 mi? Да, ровно Shundoq 10. kirib yuboring bo'lmasa, пополнение qilaylik. Ровно 10 tashlang. BMW yozing endi. BMW mi? Да. BMW. Всё. BMW. Bayrasha motorim. 20% qo'shib berishdi. 12 ming bo'lib tushyapti. A boyagida bilan ishlatmadik, применить qilmadik. Yo'q. Но lekin sizlar применить qilsanglar, Mercedes BMW применить qilsanglar, 12 ming bo'lib tushadi 10 minglik narsa ham. Ketdik. Бля, manga lekin chiqarib bermaganingizcha похуй deb qilamiz. Вообще farqi yo'q. До конца прям, до конца boramiz. Hozir ебаш qilamiz. Бля, lekin eng zo'ri реально Poseidon ekan bor. Реально eng zo'ri. Ketdimi? Быстрее ochaymi? Бля, yo'q. Ko'raylik, ko'raylik, ko'raylik. Yana bittani ochib berarmidi? Ебать. Ну, неплохо. Yaxshi. Jayom. Buni ham qizillarini olib qolamiz, qolganini sotamiz. И типа qizillarni qoldirib upgrade tiqsangiz, значит, yaxshi narsa tushadi-da. Hammasi qizildan bo'lsa, ебать bo'ladi. Real? Не, в целом qimmat hamda. Hozir yana Ну, okey. Poseidon ochamiz. Keyin hali kontraktga yaqinlashaylik, nimaligini bir коротко tushuntirib beramiz. Qanaqa bo'ladi, nima bo'ladi? Нож tushib qolarmiz, jalla. Yuring, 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 yuring. Mayli, похуй. Bitta qizil, пожалуйста, нормально. Нормально da, qimmatida bu ham. Okey. Hop, похуй, kontrakt qilamiz. Kontraktmi? Да. Ну, Mana bu skiningizni qoldiramiz, to'g'rimi? Qoldiram, ну похуй, tiqib yuboravering. Tiqib yuboravering? Mayli, tiqib yuboravering. Уже Farqi пиздец yo'q. bo'ladi lekin. Да? Hozir пиздец, qarab turasiz, пиздатый narsa tushadi. 25 ming, qarang. Kontrakt uchun nimaligini tushuntirib bering, примерно, плюс-минус, чтобы понимали. Qarang. Короче, mana kontrakt shunaqa narsaki, 7 mingdan boshlab 129 minggacha narsa tushadi. Bu katta risk degani, biz hozir 25 minglik narsani tiqib. Либо Любой narsa проебали, tushishi да, либо проебали, либо Либо пиздец плюс Да, bo'ladi. Hozir agar нож ni olib qolsak, может, нож ni olib qolarmiz. Может, нож ni olib qolib, mana bularni o'zini tiqib yuboramiz. Bittali shans bo'lardi. Да. Но lekin man uni tiqsam, undan ham ko'proq shans. Да. Ну, как будто, знаешь, man o'ylab Tiqib yuboramiz, tiqib yuboramiz ham. Да. Я наоборот думаю. Bilmadim endi. Hozir бля. Просто qarang, hozir birinchi keysimiz, birinchi ochgan keysimizda lucky нож tushib qoldi. Bu hech narsa emas. Может, hech bola tushmasligi ham mumkin edi. Man bilmadim. Qanaqa yaxshiroq bo'ladi endi? Yoki yana bitta variant bor. Xohlasangiz, hammasini sotib turib, 25 mingga ножевой keys ochsak bo'ladi. Mana bu risk. Ya, qarang, ya, to'xtang, mana bunaqa qilamiz hozir. Вообще. Mana buni olib qolasiz. Да. Buni olib qolib 13 mingga создать kontrakt. Bitta Qani, нож ketdik. tushsa, bitta нож tushsa, uni sotib ustiga qo'yamiz. Bum. Yaxshi. 24 mingmi? 24 ming. Nechi pul tiqildi? Nechi pul? Qancha pul coin tiqildi? 13 ming. 13 ming tiqildi. 2x. Yaxshi. Yaxshi. Juda ham zo'r. Уже biza в общем 10 ming pul, 14 ming pul coinga plyusdamiz. Adashmasam, to'g'rimi? Yo'q, 16 ming pul coinga plyusdamiz. Но lekin berilib ketmaymiz. Sekin-sekin bular o'ylashimiz kerak. Nima qilsak bo'ladi, брат? Hozir qarang, Nima buni qilsak bo'ladi? sotib, buni sotsak 36 ming bo'ladi. Okey, 36 ming bo'ladi. 36. Yaxshi, прям manimcha bugun olib ketamiz o'shani o'zi. Реально olib ketamiz. Ne, qarang, hozir yana bitta variant bor. Nima? Mana buni hozir qoldirib turamiz, aka. Okey. 2000 deb qilasiz. Ha, пиздец. Keyinchi? 20 25 ming bo'ladi-da, shunda. 1000 deb qilsangiz ham yetar. 25 ming bo'ladi-da, bitta 25 ming ножевой keys ochamiz. Чтобы mana buni hozir olib turamiz, risk qilib qilmaymiz. Buni hozir Qani, buni qaysi keys aytyapsiz? Qani, bitta ko'rsatingchi o'sha keysni. 25 minglik keys bor-u. Yoki to'xtayman, mayda chuyda keyslardan ochib, может, ko'tara olarmiz 1000 ga. Ну, go, go, go. Давайте. Glock ochaylik, Glock ебать o'qib beradi. Glockda qilardim, Deagle ham qilardim, Glock ham qilardim. Bitta qizil tushib bersa bo'ldi hozir Glock. Ну, mayli, брат, ничего. Bitta qizil tushib berganda shundoq o'qib bo'lib ketar edi. Ну, ебать, нихуя себе, брат, пиздец qilib tashladik. Hozir qarang, bitta qizil ushlaguncha ochib ko'raman. Tushmasa, Go, go, go. похуй, 1000 deb qilasiz. Ha, пиздец. Ладно, хуй с ним endi. Ketdik, mayli, похуй, брат, ketdik. 1000 deb 1000 qilaymi? Да. 1000 qilsangiz, ровно shunda 25 ming bo'ladi. 25 mingga yetadi. Okey, Ana, hozir ko'ray, bir to'xtang, sekund to'xtang, to'xtang, ko'ray, to'xtang, to'xtang, bosh qimmat. Mana 17,5 minglik bitta keys. Да, o'shani bilardim. Aylantirish shunchalik qimmat bo'lishi mumkinmi? Mana Mana 25 запретный. Да. Voy, kiringchi. Похуй, bosing. Kiringchi, bitta kiring. Nima bu? Dragon Lore bor. Oh, бля. Qani, maniki yaxshi ko'rganim yo'qmi? O'sha mana bumidi? Mana shu. Buni faqat bu Yangi variant, Yo'q, bu boshqacha Crimson Web, sizga Slaughter kerak. Именно siznikidek hozir. Mana qarang, mana buni skini Slaughter mana. Mana buni skini Slaughter. Sizga mana shunaqa skin kerak. Bo'ldi, gaz, gaz, gaz qilamiz. Mana buni ham mana нож im bor-u. Buni ham mana shunisi Slaughter. Bo'ldi. Убийство degan, tushunyapsizmi? Tushundim, Manda mana tushundim. Go, go, go. Gaz. Mingmi? 1000 yetadimi точно? Да, 1000 tashlang, bo'ldi. 25 ming, ровно 25 ming. Ну, блядь, bu yerda ham plyus chiqib ketsa, hozir нереально katta plyus. Men o'zingiz bosing shuni bitta jala. Bosing. Dirs. Dragon Lord'da qo'tamiz desam. Нормально? Ебать, хуёвый. Хуёвый. Бля. Пиздец хуёвый. Yo'q, ko'p jala. Мусор просто нахуй. Voy. Voy jala. To'xtang, buyog'i. To'xtang, to'xtang. Ana ungacha yetmaydimi? Buyog'i azab. На живой. Eh, пиздец. Ana boshlandi jala. Ana boshlandi jala. 50% ga upgrade Voy ko'ramiz. jala, брат, iltimos sizdan. AWP baxga нахуй. Bam. Bax AWP, ебать. Брат im, nima yo, nima bu azart mani настроение m. Пиздец o'ynayapti-yu bu botdan o'tga, бля. 34 ming. 34 ming. Xohlasangiz Ну, если, бля, ikkalasini ham sot, похуй. O'shanga. Upgrade gami? Siz birinchi bo'lib ko'ring upgrade necha pul ekan u. Qarang, mana upgrade. Upgrade ga kiring. Okey. Похуй, bittasini просто belgilab ko'ramiz. Bizga kerak edi nima? Nomad, Так, Nomad edi, брат, Nomad. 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 Slav. Ебать, hozir lekin пиздец bo'ladi. Hozir lekin пиздец. Вот, bizga kerak bo'ladigani qarang. Пиздец. Mana narxi FT file tested, bu ham file tested, bu faqat bu anavi StatTrak. StatTrak. Minimal wear, bu ham minimal wear, вот factory new. Бля, factory new, брат. Вот factory new. Без StatTrak mi? Нахуй. Без StatTrak, man kerak emas bu narsa. Вот 22% shans, 12 ming брат. bilan. Ну, давай sotib, короче, просто, короче, borib qilaylik. Men ishonaman, что возможно будет. 34 564 qo'yamiz mana bu yoqqa. Блядь, ну 57 mingmidi? Пиздец, брат. Ну, lekin hozir mana shu narsani qilsak, tushadi. Nima tushmaydi? Tushmasa просто Tushadi, бля. Tushmasa просто plyusga проебать bo'ladi. Ебать, пиздец bo'ladi lekin borib. Tushmasa o'tamiz deysiz. Slaughter. Ой, бля, ну я man lekin ishonaman, man реально ishonaman tushishiga. Ishonib turingchi. 62% shans bilan проебать qildik. 34 ming rubl просто проебали нахуй. Бля, bu saytlarning bitta qonuni borda, yaxshi narsa berganda doim chiqarib olish kerak. Azart kod qiladi hayot. Nima bo'ladi endi? Nima bo'ladi endi? Yanami? Mana bu yerda mana buni ochaylikchi, может, nimadir shansimiz bor. Nima chiqsa, короче, olingda, anaga нож ga tiqing, похуй, нож ga tiqing. Jalla. Tiqing, tiqing. Нож ga shansimiz yo'q. Endi нож ga tiqib yuboravering, jigarim. Nima sizdan ketdi, ko't qilib bo'ldingiz o'zi. Нож ga Дальше, дальше. shansimiz yo'q. Yetadi, jigar. Shans Bosmadi yetadi. jalla. To'xtang, to'xtang. Нож ga qo'ying, брат, balki Yo'q, o'xshab qolar. Вообще не. O'xshab qolar. Вообще. Вообще o'xshab qolar. Hele, хотя бы попытались бы, блядь. Yo'q, нихуя o'xshamaydi, брат. Orzu ham qilmang. Nima qilamiz? Deb. Опять yana 10 mingmi? Да. Ha, пиздец. Уже Давай. uchinchimi bu? Uchinchi. Uchinchi. Да. Просто пиздец. 30 ming. Mana уже 30 Ey, ming. Мозги sikmasin. Ha, пиздец, ha, Ketsa boydan пиздец. ketibdi. Похуй, Poseidon beradi. Bitta нож bersin. Sikib yubordi bu ham. Boshida beruvdi. Voy, jalab! Man ham narxiga ko'rmanman. 18 ming. На, на, брат, на, брат, rahmat, rahmat. Endi bu yog'iga осторожно. Брат, iltimos, bu yog'iga осторожно. Grafit tushdi. Iltimos, bu Hozir yog'iga hozir qarang. осторожно. Похуй, hammasini sotsa necha bo'ladi? Ножевой кейс ocha oling. Bitta. Ну, по-моему, mana shunaqa yaxshiroq bo'ladi. Foydaliroq bo'ladi bu. La, просто ножевой кейс och. Agarda o'xshamasa, ножевой yana Poseidonga qaytamizda и уже upgrade ga bir balo qo'yamiz, tiqib yuboramiz. Sotavering, похуй hammasini. Нож ga. Qo'ysin ножевой кейс. Нож ga. Plyus 7 ming bo'ldi. No, nomida дохуй yig'ildi lekin. 45 ming. Mana shuni o'zi ham где-то. Go, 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 go. Ya, to'xtang. Ochmaymizmi o'shani? Hozir ochamiz. Ну, хотя да. Сначала давай ножевой. Bitta похуй. Bitta qichun. Хуйня. Нормально? Qancha? Qancha? Bo'ldi. Всё, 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 всё. 54 ming. Всё, всё. Идем, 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 идем. Всё, обмен можно сделать? Bo'ldi, biza bo'ldi. Bu missiyani выполнить qildik. Qildik buni. Factory new tushdi нахуй. Voy jala. Брат, продавай. Всё. Menga bu kerak emas. Ну, juda ham chiroyli bu bayonet. Manikidan yaxshiroqmi? Mana будущий. Animatsiyasi хуйня buni. Animatsiyasi хуйня. Всё, похуй. Давай, давай. Ya, Давай. buni hozir nima qilamiz Bo'ldi. bilasizmi? Nima qilamiz? Hozir mana bunaqa qilamiz. Короче, Bulldropni sotib oladigan joy borligini bilasizmi? Magazinmi? Ha, hozir, короче, buni hozir mana buni ochamiz. Обмен Poseidonni ochamiz. Ну, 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 ну. Ochamizda, hozir Hop. to'xtang. Ochamizda, hammasini sotamizda, нож ni. Sotib turib, pulga sotib olamiz. Hozir yana Shunaqa risk qilganimizda, qilsak, da, yana risk yaxshiroq bo'ladi, qilsak, janob. hozir ami chiqib ketadi. Просто ami chiqib ketadi. Hozir Tinchgina berganda sotib olish olaylik. kerak. Berganda olish kerak. Tinchgina sotib olganimiz yaxshi. Да, просто sotib olgan. Да, давай так сделаем. Man roziman. Voy jala, в итоге почти hozir olamiz o'sha narsa. Давай. Mana bundan ham пиздец narsa tushib qolishi ehtimoli bor. Как minimum. Нормальный narsa tushadi ya hozir. 5000, 6000 narsa. O'rtada. Bum, нож tushsa, jala aytdim. Ну окей, 5000. Нормально, нормально, нормально. Как раз yetadi. Sotib yuboring. 59 000. Lekin 59 mingga дохуй risk bo'ladi. Qilsang yetadi bugun, yetadi. Qarang, Bo'ldi. 25 mingda ikkita ochsa bo'ladi. Jigarim, yetadi. Bo'ldi. 25 mingda ikkita ochsa Bizni bo'ladi. o'ylab ko'ring, 17 minglikka 50 minglik narsa oldik, 17 mingga. Olasiz. E, xohlamayman, jigarim, xohlamayman. Nima qilmoqchisiz? Hop, bitta Qarang, aytingchi. 25 minglikdan ikkita ochamiz, 10 ming yana pulimiz bo'ladi. Ikkinchi. Ikkita O'xshamasachi normal narx? ikkita. O'xshamasachi? O'xshamaslik ehtimoli ham bor. Лучше хуй с ним, mayli. To'xtang, hozir sal o'ylaylik, sal o'ylaylik, 1 sekund. Sal-pal o'ylaylik. Ya, o'ylashdan Bir. толк yo'q. Уже Olamiz ham. Уже anavi qilish bu yoqda хуйня. Сразу joyida qolish kerak. Да, tushdimi, уже ko'tni qisish kerak. Ana unda bor edi-yu, hozirgina ko'rdik. Ya, u yoqdan u riskli-da u. Но хотя 100% Ну, riskli. хотя, да. 100% emas, 99%, lekin u yoqda ham tushmaslik ehtimoli borda. Ну, manimcha, endi bilmadim, я хуй знает. Bu o'xshamasa lekin. Qo'tag'ingiz taydan ustib tashlasangiz ham bo'ladi lekin. Omad. Agar реально mana shu 99% da tushmasa, jalab, я не знаю, nima qilay. Dunyodagi Nima eng qilay, да. yibanman to'g'risi. Sochlarimni oldirib tashlayman mana. Xuddi shunaqa kal bo'laman sizga o'xshab. 99% da tushmasa agar. Nimaga Nomad Slaughter yo'q deyapti? To'g'ri yozdingizmi? Nomad Slaughter. Ha, Bitta olib tashlangchi, nomad. Mana nima chiqqan. Yo'qda. E, sina, брат, biz ko'proq deb boramiz. O'shanga chiqmayapti. Хотя бы 80% bir bola bo'lishi kerak. Yo, брат, summa berib просто. 57 ming qaraylik. Chiqmaydi. Yana kamaytiring. 50 minggacha tushirasizmi? 53 minggacha tushirasiz. O'shanga chiqmaydi. Shans katta-da, chunki StarTrack kerakmikan? Ну, вроде kerak emas. 93%, братан. Agar Tushadi по-любому. Tushmasa, пиздец, проебать qilib Tushadi. Брат, Qarang, 90 7% jalab. 90 93% lekin. Qarang, lekin o'ylab ko'ring yana. Nimani o'ylab ko'rishim kerak? Брат, biza boya 33% bilan ham o'tiruvdik. Ha, bo'ldi, всё, magazin ishladi. Ishladimi? Sikassim, uni jalab. Нахуй magazin ishladi. Ну mayli, хуй с ним. Yuring, o'shga jalab. Ya, to'xtang. Mayli, men ishonaman, брат. Я уверен, брат. Tushmaydi. Men Брат. уверен man. Qanaqa Tushmaydi. tushmasligi mumkin? Брат, skip mana. Как раз turibdi StatTrak. O'sha. Bo'ldi, всё, shuni sotib olish kerak, всё, boshqa risk qilish kerak. Похуй, FN StatTrak, xuddi manikidek. StatTrakingiz bormidi? Maniki ham StatTrak edi. Bo'ldi, sotib olaylik bo'lmasa. Xohlasangiz bundan ham qichuvroq bor. Qani, bitta ko'rsatingchi. U xuddi o'shanaqa animatsiyalida, faqat ananaqasi boshqacha. Ko'rinishi, ha? Fade, u, fade. Ay, хотя нормально qizil. Нормально, да? Qizil Menga нормально. O'zimga yoqdi-da, брат. Реально Всё, aytyapman. нормально, всё. Eng muhimi menga shu. Bo'ldi, mashina Bo'ldi, chiqarib брат. olamizmi? Всё, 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 всё. Данный предмет осуществляет скоро. А, бля, qolmagan ekan u bundan. O'shaning uchun boy chiqarmayotgan ekan. Hozir upgrade ga tiqqaningiz bilan hozir chiqara olmaysiz. Qolmagan bu нужно. Ha, всего лишь bitta штук deyapti. Может, StatTrak sizi bordir. Mana ko'ringchi, вроде bo'lishi kerak. Mana bu. 8 штук. Mana bo'ldi, брат. Mana Menga bor ekan. StatTrak unchalik kerak emas. Всё, нахуй. Всё. Endi mana qarang, endi ushayman, ko'rdi ushayman, qilsang, ushayman. mana bu yerda Poseidon bor hali. Ko'rdi qilsang endi. Hozir bitta Mayli, нож bo'lsa, похуй, mayli. omon ayirib perchatka ham Mayli, tushiramiz. mayli, mayli, mayli. Voy, chiqib ketdi. Mana нож sotib olish kerak endi. Mayli, mayli, ushayman. Mana bu tushib qolsam, bitta нож tushib bersam, ijal. Uuu, вот это мне нравится. Ketdi, unda qilamiz. Kontrakt нахуй, всё, бля, пизда. Пизда пингвина нахуй. Бум нахуй. O'tag'im degan narsa tushadi. Buf, нож. Buf. А, пиздец. Mayli, mayli, хуй с ним, брат. Всё, пора завершать нормально. Похуй, man boya risk qilib ko'rmoqchi edingiz 57 minglik нож ingizga. StatTraksizligini qilib ko'ring. Ya, boshqa нож ga qilib ko'raman, нахуй. Ma'lum. Qo'taq ham tushmaydi. Ну, Очевидно, блядь. Хуйня сайт, да? Хуйня. Сайт хуйня, блядь. Ничего не выдает, блядь. Endi Nima jalab nima xohlayapsiz jalab? 4% ga. Saytdan jalab 417 ta tiqib turib milliard dollarlik narsa yecha olmaysiz jalab. Mayli, хуйня, хуй с ним. Pulni oxirigacha yo'q qilaylik. Всё, нахуй. 0 0 нахуй. Qolsa нахуй, пиздец bo'lardi, конечно. Shunaqa qilib общий qancha deb qildik? Qancha, 30 mingmi? Ровно 30 ming bo'ldi. 31 ming вроде, adashmasam. Kopeykalar bilan birga. 30 Qanchadir 30 ming shunaqa. Да, 30 ming atrofida. Siz menga shunaqa qilib anavimi, maqsadimni olib berdingiz. Man пиздец har safar yozardim, sikib yuborardim sizga. Ебать, anavini, блядь, зуб тигра tushganda, shuni зуб тигра ni yoniga kelganda yo'talim tutib qoldi. Uni sizga ko'rgandan jalab birdan bildim u narxini, 50 necha ming edi uni narxi. Voy, блядь. Lekin u вообще реально четкий. Короче, shunaqa qilib 30 ming Bullcoinga biza 52 minglik narsa olib E, o'zi boya jalab Да. Azartga kirmaganda 20 ming Нормальный Bitcoinda bo'lardi. 20 ming Да, chiqarib нормальный olgan bo'lardi. Вообще четкий bo'lardi. O'tgan safar man nima qildim jalab? 35 minggacha ko'tardimda pulimni. Просто kod qilib. Ikki marta perchatka tushirib, просто проебать qilib. Sal baribir anavi qilishingiz kerak endi, o'zingizni qo'lingizga ushlab, такой bir. Endi Shoshilmasdan. Abram azart jalab. Короче, bolalar, Mercedes, BMW promokodlarni bemalol ishlatsanglar bo'ladi. 20% qo'shib berishadi bizga. Sizga katta rahmat. 52 ming qilib berdingiz menga. Shuncha просто так, блядь. Нож olib ketyapman. 30 ming bilcoinga 52 minglik нож. Ну нихуя себе, блядь. Нихуя себе. Пиздец, orzular amalga oshdi. Sikib yuborardim, to'g'risini aytsam, abyuzerga yozib, olib bering, olib bering, u qiling, bu qiling deb. O'shanga olib oldik. Shunaqa qilib, keling, videoni yakunlab yuboraylik. Gaplaringizni. Voy, бля, от души rahmat, брат, kelganingiz uchun. Afrika o'tiribdilar. Nima qildingiz bugun mana? Ayting. Пиздец charchadim, jalla. Пиздец charchaganlar. Soat bizani съёмка 1:30, jala. O'shanga sal-pal Man afrikalar. Ertalab soat 6 gacha CS o'ynadimmi? A, yo'q, stream qildim. Futbolni Portugaliya Germaniya o'ynadi. Так, bundoq qilib qo'ying, да, gapiravering, gapiravering. Portugaliya Germaniya o'ynadi, stream qildim. Потом qayergadir bordimmi, xuyo nimadir qildim, eslolmayapman. И keyin keldim, u qildim, soat, короче, 6:30 bo'ldi, 6:30 da uxladim, soat 9 da turdim. Qon analiz topshirdim borib, jallab, qo'limdan, jallab, 10 millimetr bilan mana katta shpritsda qon oldi, jallab. Voy, бля. Пиздец, uni o'zi пиздец charchatadi. Chiqdimda, jallab, keldim uyga. Keldimda, keyin 2 kilometr yugurib keldim. 2 kilometr, 2 kilometr yugurib keldimda, потом itday charchab turib saunaga хуярить qildim. Saunada, jallab, 3 marta пар ga kiribmiz o'zi ham. Oyoqlarim ishlamay qoldi. Undan chiqib, Hafiz bilan съёмка da edik. Keyin mana bu yoqqa keldim. Shunaqa qilib sal charchab qolganlar, lekin от души rahmat. Бля, 30 mingga menga 52 minglik нож chiqarib berdingiz. Нихуя Ha, просто себе. Чисто lucky bo'ldi lekin. Чисто lucky. Да, чисто lucky. Yo'q, Endi birinchisi, bilmaydi. Yo'q. Bu mayli, хуй с ним. O'zi shunaqa, типа, bilmayman, но man saytlarni shunaqa anosi bor, как бы hammasida ham почти, ну, ko'pchilik anolarda shunaqa narsasi bor. Типа bir marta проебать qilsang, ikkinchi marta проебать qilsang, uchinchi martasida как бы o'zini puliga to'g'ri kelib qoladi, tushunyapsizmi? Как бы bu типа berish shansi bor. Buni aytish kerak emas, aytish kerak emas. Да я хуй знает. Обрежу. Да, похуй, boshlanadi. Nima deyapti? Ну, короче, de, charchabdilar bugun. Да, короче, Charchab qolganlar. Чисто lucky bo'ldi. Вот. Прям, lucky. Да, чисто lucky. Nimaga? Nimaga lucky bo'ldi? Birinchi tayni кейс tayni debman, Poseidon кейс ochyapmiz. Bitta birinchi ochilgan. Bitta ochishni o'zida, Ha, birinchisini bitta donasini o'zida, o'zi да, окуп bo'lib сразу нож tushdida. И bu bitta окуп berdi. Oxirgi ochganimizda AWP biznes tushib berdi, 14 million AWP. Да. Ikkalasi ебать. O'zi o'sha нож tushganda всё, bo'ldi, qilib yuborsak bo'lar edi. Просто чисто azartga kirib ketdik. А так, ну, нормально, нормально bo'ldi. Короче, mana shunaqa, sizga katta rahmat. Kayf qilib o'ynayman, streamlarda ko'rsanglar bo'ladi. Ножик chalar bilan yugurib yuramiz endi, qizil такой пиздец ножик chalar bilan. Так что obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar. И, короче, keling, kommentariyda такой bu narsa разыграть qilib yuborsak bo'ladi. Endi PUBGchilarga PUBG, UC PC, там что можно сделать? Nima qilsak bo'ladi? Нихуя не шарю, брат. Давайте, короче, bundoq qilaylik. 5 ta odamga 5 ta RP sovg'a qilamiz. Просто kommentariy yozishinglar kerak и like yig'maganga bo'lsa вообще qiziq bo'ladi. Like yig'magan 5 ta odamga RP просто так sovg'a qilib boramiz kommentariy orasida borlar. Bemalol yozsanglar bo'ladi. Нихуя tushunmaydi. Да. PUBG o'ynamayman. PUBG говно, PUBG хуйня. Simple shunaqa deydi. Simple. Ko'rmaganmisiz videosini? Yo'q. Simple, типа пару слов PUBG deydimi? Shunaqa deydi, короче. PUBG хуйня deydi. Aynan хуйня. PUBGchilar kirdi уже, mana birinchi волна хейта mana. Keldi уже.